assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari kanalimizga xush kelibsiz bugungi videoda telegram kanalimizdagi ovoz berish natijalariga ko'ra turkcha pahlava tayyorlash retseptini ko'rsatib berishga harakat qilamiz xohishga ko'ra tayyor pahlava xamridan foydalanib turkcha pahlavani tayyorlash mumkin lekin biz videoda uy sharoitida shu paxlava xamirini tayyorlashni ham ko'rsatib o'tishga harakat qildik bu unchalik qiyin emas bunga o'zingiz video davomida ham guvoh bo'lishingiz mumkin birinchi bo'lib ishimizni xamir tayyorlab olishdan boshlaymiz paxlavamiz uchun ketadigan masalliqlar ro'yxatini video ostidan ham topishingiz mumkin kattaroq idishimizga bir yuz yigirma besh millilitr sut bir yuz yigirma besh millilitr qatiq va bir yuz yigirma besh millilitr o'simlik yog'ini solamiz hamda ikkita tuxum ikki choy qoshiq olma sirkasi agar oddiy uksusdan foydalanadigan bo'lsangiz bir choy qoshiq solganingiz ma'qul bir choy qoshiq разрыхлитeль va bir choy qoshiq tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz masalliqlarimiz hammasi xona haroratida bo'lishi kerak endi unimizni oz ozdan solib yumshoq xamir qorib olamiz xamirimiz juda yam qattiq bo'lib qolmasin lekin qo'lga yopishadigan darajada ham yumshoq bo'lmaydi o'rtacha qattiqlikda bo'ladi besh o'n daqiqa yaxshilab mushtlab olamiz xamir tekis silliq holatga kelishi kerak xuddi shunaqa holatdagi xamir bo'lib chiqadi endi xamirimizni o'n o'n besh daqiqaga dam oldirishga olib qo'yamiz va bu orada boshqa masalliqlarimizni ham tayyorlab olamiz xamirlarimizni yoyish uchun ikki yuz ellik gramm kraxmalga uch osh qoshiq un solib yaxshilab aralashtirib olamiz paxlava xamirini yoyishda işte, faqat kraxmaldan foydalanish kerak unni o'zidan foydalanib bo'lmaydi xamirlar qotib qolishi mumkin nachinkasi uchun to'rt yuz gramm yong'oqni yaxshilab maydalab olamiz juvay yordamida ham maydalab olish mumkin yoki blenderda men chopperdan foydalanib maydalab oldim mana xuddi shunaqa holatdagi yong'oq bo'lib chiqadi endi buni bir chetga olib turamiz bu orada xamirimiz tinib chiqdi xamirimizni teng beshta qismga bo'lib olamiz va har bir qismni yana sakkiztadan qismga bo'lib olamiz bizda jami qirq dona xamir zuvalalar bo'lishi kerak yong'oqdan biroz kattalik xamirlar bo'lib chiqadi endi bo'lib olgan xamirlarimizni yaxshilab zuvala qilib chiqamiz chiroyliroq tekisroq zuvala qilishga harakat qiling shunda yoyilishi ancha oson bo'ladi endi yoyilishi yanada oson bo'lishi uchun besh o'n daqiqaga tindirib qo'yamiz va yoyishni boshlaymiz endi xamirlarimizni olib bitta bittadan yoyishni boshlaymiz kraxmaldan bemalol ko'p kub ko'pdan sepishimiz mumkin xamirga singib ketadi va xamirimizni tez yoyilishiga yordam beradi kraxmal xohishga ko'ra kraxmalga un qo'shmasdan faqat kraxmalni o'zidan foydalanish mumkin bunda bizga 300 yuz kraxmal kerak bo'ladi jo'xori kraxmalidan foydalangan ma'qul kartoshka kraxmali to'g'ri kelmaydi ta xamirni xuddi shunaqa kattalikda yoyib chiqamiz endi yana oralarga kraxmal sepib hammasini qo'yib olamiz va hammasini birdaniga yoyamiz agar siz xamir yoyilishdan qo'rqadigan bo'lsangiz 5 donadan xamirni yoyib olishingiz mumkin lekin 8 tani yoyish ham qiyin emas xamirlarimizni hammasini baravariga yoyishni boshlaymiz xuddi shu shaklda tezda yoyilib ketadi biroz kattalashtirib olgandan keyin men yana bir marotaba kraxmal sepib chiqdim xohlasangiz boshida birdaniga ko'p kraxmal sepishingiz mumkin yoki xohishga ko'ra oz ozdan yana sepish mumkin hammasini baravar shu shaklda yoyishni boshlaymiz yoyishda xamirni ustki tarafi va ostki tarafini almashtirib yoyib tursangiz yaxshiroq faqat bir tarafini yoyilganda ustki qismi kichkinaroq shaklda bo'lib qolishi mumkin xuddi shu shaklda yoyishda davom etamiz yoyilishi umuman qiyin emas bemalol yoyishingiz mumkin yoyilishi yanada tushunarliroq bo'lishi uchun videoni kesmasdan to'liq ko'rsatib berishga harakat qildim xuddi shunday yupqalikdagi xamirlar bo'lib chiqadi va hamma xamirimizni shu tariqa yoyib chiqamiz meni listim diametri 35 besh santimetr birinchi sakkiztalik xamirimizni qo'yamiz va yong'og'imizni to'rtdan bir qismini qo'yib chiqamiz hammasini birin ketin shu tariqa qo'yib chiqamiz ikkinchi sakkiztalik xamirimiz bizda beshta sakkiztalik xamir jami qirq qavat bo'lib chiqadi keyingilarni ham birin ketin qo'yib chiqamiz va yong'oqlarni ham teng taqsimlashga harakat qiling hamma yong'oqni qo'yib chiqdik va oxirgi qavatimizni ham qo'yib olamiz bu qavatni yoyishda men biroz kattaroq yoyibganim uchun chetlarni kesib tashlashimga to'g'ri keldi endi paxlavamizni kesib chiqamiz chiroyli bir tekisda kesilib chiqishi uchun yaxshilab videoga e'tibor berishingiz kerak birinchi xamirimizni to'rt qismga bo'lib chiqamiz bitta qismini yana ikki qismga bo'lib chiziqlar tushirib chiqamiz videoga yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsangiz hammasini tushunarli ko'rsatishga harakat qilganman har bir chiziq tushirilganda o'ziga qarama qarshi tarafdagi chiziq bilan teng tushish kerak va yon tarafidan ham chiziq tushirib chiqamiz va rom shaklida kesib olamiz kkinchi tarafini ham xuddi shunday kesib chiqamiz xuddi shunaqa ko'rinishda bo'lib chiqadi xamirimizni qolgan qismlarini ham shu tariqa kesib olamiz eslatib o'taman bizni telegram va instagramda ham kuzatishingiz mumkin sahifalarimiz nomini video ostidan topasiz xuddi shu tariqa paxlavamizni hamma qismini kesib chiqamiz va endi paxlavamiz ustiga quyish uchun saryog'li massamizni tayyorlab olamiz 300 yuz gramm saryog' yoki margarinimizni idishimizga solib eritib olamiz men margarindan foydalandim agar margarindan foydalanadigan bo'lsangiz suvlar yaxshilab chiqib ketguncha qaynatib olishingiz kerak shu tariqa va ko'piklarini ushlab qolishi uchun oddiy elakchadan foydalandim agar ko'pigi qolib ketadigan bo'lsa paxlavamiz xira bo'lib chiqishi mumkin rangi va 125 ml o'simlik yog'ini solib buni ham yaxshilab aralashtirib olamiz endi margarinli massamizni paxlavamiz ustiga bir tekisda quyib chiqamiz hamma tarafiga bir xil yetib borishiga yaxshilab e'tibor bering ehtiyotkorlik bilan quyib chiqishga harakat qiling bu orada duxovkamizni bir yuz sakson darajaga qizdirib qo'yamiz bir yuz sakson darajada qizib turgan duxovkada ustilari biroz qizarguncha pishirib olamiz undan keyin bir yuz ellik darajaga tushirib bir bir yarim soat davomida pishirib olamiz paxlavamiz pishib chiqquncha qiyomini tayyorlab olamiz buning uchun bizga 500 yuz shakar va 500 ml suv kerak bo'ladi hamda yarim choy qoshiq limon kislotasi yoki bir parrak limondan ham foydalansak bo'ladi gazga o'rta olovga qo'yib shakarlari erigunicha yaxshilab aralashtirib turamiz shakarlari butunlay erib ketgandan keyin asta sekin qaynashni boshlaydi yigirma daqiqa shu tariqa qaynatib olamiz paxlavamiz pishib chiqdi mana shunaqa ko'rinishda bo'lib chiqadi endi tayyorlab qo'ygan qiyomimizni bir tekisda quyib chiqamiz xohishga ko'ra qiyomni ko'paytirib tayyorlash mumkin lekin men judayam shirin bo'lib ketishini xohlamaganim uchun besh yuz gramm shakardan foydalandim hamma tarafiga bir tekisda quyib chiqamiz va qiyomlar yaxshi singishi uchun ikki soatga tindirishga qo'yamiz agar paxlavani ustini yaxshilab o'rab yopib qo'yadigan bo'lsangiz yanada yumshoq bo'lib turadi 2 soatdan keyin olib xohishga ko'ra ustidan yong'oq yoki fistashka sepish mumkin men fistashkadan foydalandim shunaqa ko'rinishdagi paxlava bo'lib chiqadi endi buni bemalol olib dasturxonga tortishimiz mumkin kesilishini ham ko'rsatib o'tganman juda ham yumshoq bo'lib chiqadi shuning bilan bugungi videoyimiz nihoyasiga yetdi bugungi video ham sizlar uchun foydali bo'ladi deb umid qilamiz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni unutmang shunda yangi yuklangan videolardan tezda xabardor bo'lasiz layk like va izohlaringizni kutib qolamiz kelgusi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling